23-aprel kuni Zafarobod tuman axborot kutubxona markazi, Zafarobod tuman ma'naviyat ma'rifat markazi, Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda O'zbekiston kitobxonlar yurti shiori ostida o'tkazilayotgan 5-Respublika kitobxonlik haftaligi doirasida Zakovat intellektual o'yini tashkil etildi. Tadbir boshida kitobxonlik davri keldi videorolik namoyishi qo'yildi hamda kitobsevarlar uchun yangi adabiyotlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Zakovat intellektual o'yini davomida g'olib jamoalar aniqlandi va taqdirlash marosimiga taklif qilindi.